Assalomu alaykum. Avtovodiy kanali hurmatli obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 22 fevral. Hurmatli kuzatuvchilar, biz syomkamizni Namangan viloyati Norin mashina bozoridan olib boryapmiz. Eslatib o'tamiz, ushbu bozor haftaning har payshanba kuni bo'lib o'tadi. Kelaverasizlar Norin tumanida. Xo'p do'stlar, hozir sizlarga qo'ldan kelgancha ushbu bozordan Jiguli mashinalarini terma qilib obzorni qilib beramiz. Iloji boricha nomerlarni olib beramiz hamda iloji boricha arzon va dehqonlar uchrasa, shularni sizlarga obzorni qilib berishga harakat qilamiz. Sizlardan esa har doimgidek bittadan like va kommentariy ostida o'zingizlar fikrlar qoldirib qo'yasizlar. İnşallah 100 ming obunachi bo'lganimizda aktiv obunachilarimizni, ya'ni like bosib, kommentariya qoldirib yurgan obunachilarimizni ichidan 100 talarni xudo xolasa tanlab, shularga qo'ldan kelgancha chiroyli qilib, endi katta bo'lmasa ham, kichikroq bo'lsa ham bir o'zimizni nimamizni, sovg'amizni beramiz xudo xolasa. İnşallah 100 ming bo'lishi ham nasib qilsin tez orada. Poddeshkada bo'ling do'stlar, aka-ukalar, like bosing, kommentariya ostida o'zingizni, o'z fikringizni qoldirishingizni so'rab qolaman. Obzorni boshlaymiz, demak, bizni kuzatishda davom eting, videoga esa like bosishingizdan chiqmasin. Do'stlar, VAZ-2107 Jiguli mashinamiz qulayroq variantidan. Xo'p, 1992 yil ekan, tomdan pastki kraska bo'lgan ekan. Udar bormi, yo'qmi? Oldi, orqa. Yo'llar, xo'p, almashmagan deyilyapti, udar bo'lmagan ekan. Xo'p, balonimiz holati ancha xizmat qilib beradi, yaxshi ekan, diskimiz ham holati yaxshi ekan. Ha, 100 ming yurmagandi, gap yo'q. Xo'p, motorimiz 03 ekan, amaki. Ha, 3 motor. Rasxot yo'qmi? Yo'q, rasxot yo'q. Yaxshi. Gazi bor ekan mashinamiz akalar. Kapotda ichini ko'rinishlari. Yaxshi. Salon qismi, oynalarimiz knopkaga chiqib tushar ekan. Sidinalarda chexol bor, oyog'i tagi poliglar qilingan. Holatlari. Hop. Orqonala tonirovkasi bor. Orqa qismi salonmi? Pioner kolonka bor ekan. Magnetofoni ham bor ekan, aytib o'tmayapmiz. Eshiklari ochilib yopilishlari yaxshi. Orqadan ko'rinishi mashinamiz akala. Bismillah. Xo'p, 80 tonli temir gaz balon. Taglarini ko'rinishi. Benzin bak bor ekan. Tomdan past kraska bo'lgan, 92 yilda ishlab chiqilgan. Aka, benzinga ham yuradimi, amaki? Yaxshi, benzinda hozir. Gaz yo'qligi uchun hozir benzinda siz. Ha. Yaxshi. Qancha deyapsiz? 2,5 ming deyapman. 2,5 ming deyapsiz. Bugun bo'lgan bahosini nechchi dedingiz? 2 ming qilib turishibdi hozir. Hozir ham. Bermayapsiz. Ustigacha yurish kerakmi? Yaxshi, akalar 2,5 ming so'ralyapti ekan, 2 mingga bermabdilar. Hop, kelishadigan joyi bor, nomerlarni qoldirib qo'yamiz, kimga ma'qul bo'lsa mushni telefon qilib bemalol savdolashingiz mumkin. Buni variant batterga ham berasizmi, yo'qmi? Yo'q, faqat naqdmi? Pul kerak. Ha, Damas olgan ekanlar, pul kerak ekan. Nechchi nomer? 93lik. 93lik? 058. 058. 0275. 0275 oxiri. Yaxshi. Akalar, Avtovodiy kanaldan murojaat qilinglar. Mashinamiz ma'qul bo'lsa 92 yilda ishlab chiqilgan. 2,5 ming so'ralyapti, kelishadigan joyi bor. Murojaat qila olasizlar. Davrni istamoq. Hurmatli aka-ukalar, 011 Jiguli mashinasidan so'raganlar uchun 1975 yilda ishlab chiqilgan mashinamiz 30% kraska bo'lgan joyi bor deyilyapti. Ko'rinishidan stressizsiz, chiroyli svetda ekan akalar. Xo'p, balonlarimiz holatda orqasi o'rta holatda, oldi yaxshiroq ekan holati. Orqasi ochib bittasi yo'q. Yo'q. Uchtasi yangi, yaxshi. Bu se motor qanaqa motor bo'ladi, jigarim? 1011 bo'lish kerak. O'zinik. Yaxshi, yaxshi, o'zinik. Benzin oldida, manidami? Benzin orqada bor, bakisa. Ha, yaxshi.
kilitler öbürünce tuğulat veririz bakken. Bolu gap yok. Tuğulatı ben birileri eğer mürasaklık gelişip olsaydınız. O gazla onunla gelin Allah'a kalırsa. Motoru izi yakışı mı? Rasvot yok mu? Rasvot yok. Salon kısmı akeler, radın 07 rullarken siz dinleler. Kojinli. Uzun iki buluşkiri akeler. Eğer koyulmadan bursa. Zadimos karobka izi yakışı mı? Zadimos karobka diyen mama yok, avaz yok. Daha kalırsa. Yakışı. Orkada görünüş maşinimiz akeler. 65. Ha. Masalalar ham turganda buni o'sha SSR davrida. Tushunarli. O'rniga masalalar. 65 tali temir gaz baloni, do'stim. Yangi. Xo'p, taglarni ko'rinishi aka-ukalar demokrat bor ekan. Xo'p, mana o'si o'zini o'sha zavodda qo'yilgan nimalar, karmon deydimi? Karmoni. Benzin bakimizni qaytini aytdingiz. Nima uchun to'g'rilash kerak? O'zi tagida shunday shlankasi bo'ldi. Darshini almashtirib ko'rdim. Ha, bo'ldi. Ishlayveradi keyin. Yaxshi. 40 000, 45 000 pul bilan to'g'rilasa bo'ladi dedingizmi? O'zimiz to'g'rilatib beramiz. Ha, o'zlar to'g'rilatib bersa agar. Xo'p, akalar 75-da yili, 75-yil 011 mashinamiz. Xudo xolasa narxini 2300 deyapti. 2300 2700 lar aytganmiz. Xo'p, mana endi klientlarga qulayroq 2300 ozgina kami bor, ko'p emas. Ha, yaxshi. Xo'p, bozorda 2700 aytilyapti ekan, hurmatli aka-ukalar. Kanalimizning hurmatidan sizlarni, hurmatingizlarni nimasidan 2300 deyapti. Ozroq kelishadigan joyi bor ekan. Kimga ma'qul bo'lsa, kimga nimasiga o'tirgan bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz. 2 oygacha variant ham bor. 1000-1500 puli bor odamga. Ha, gap yo'q. Faqat Namanganda. Gap yo'q. Xo'p, akalar, siz Namangan territoriyasida yashasangiz, varianti ham iloji bor ekan. 1000 dollar yoki 1500 dollar boshiga bersangiz, qolganini 2 oyga ajdaniga ham berilar ekan. 2300 qaytarib o'tamiz, kelishadigan joyi bor, nomer qoldirib qo'yamiz, murojaat qila olasizlar. 90lik 693 94-95 raqamiga Avtovodiy kanaldan murojaat qilinglar. 1000 dollar yoki 1500 dollar puringizga mana 2 oyga ajdaniyaga sotib olishingiz mumkin ekan. Keyingisi nechchi yili? 06 74-yil. Qulay variantmi bu? Qulay. Kraskasi qancha? Kraska polni. Polni kraska bo'lgan. Udar kaltay bormi yo'qmi? Oldi, orqa, yon? Endi bor, bo'lish kerak. Bo'lish kerak. Tekshirib olish orada. Tekshir, ko'rsatib olish kerak. Yaxshi. Aha, balonlarning holati hozirroq xizmat qilar ekan, almashtirish kerak ekan akalar. Yangi Vipskami motorimiz? 06. Rasxot yo'q. Aha, xo'p, injektor qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Rasxot yo'q ekan, muhimi. Gazlar unnagan akalar. Zadimos korobka yaxshimi? Qasimda kecha gapirganimni. Salon qismi akalar. 07-si dinalar ekan, oyog'i tagida poliglar bor, ladi rullar. Orqonalar tonirovka qilingan. Orqa qismi 80 tali temir gaz balon. Tushib turasiz, va shuni bitta ko'rib qo'yatagini. Hop, taglarining ko'rinishi. Buyumimiz ham benzinimiz ham daqiq qilingan ekan-a. Bak qo'yib beraman. Bak qo'yib bera olasiz bunga ham. Hop, qulay varianti xudo xolasi. Nechchi yili buni? 74. 74-yil ekan akalar, 06 Jiguli mashinasi. Qancha deyapsiz? Yaqinroq aytaman. Ha, yaqin aytaman. 20 million aytitgan buni ham. 16 million ozgina o'tib beramiz. 16 millionga yana ozgina o'tib ham berasiz, xudo xolasi. Avtovodiy kanal nomidan murojaat qilinglar. 16 million deyilyapti, yana kelishtirib beriladi. Muammosi yo'q, ha? Xullas. Muammosi yo'q. Dokumentida ham boshqa nimalarda ham, ha? Xudo xolasi, dokument ham ularni ham qilishga harakat qilamiz, xudo xolasi. Gap yo'q, gap yo'q. Nomer yana bitta qaytaraylik, do'stim. 90lik 693
693 94 95 rakamiga akalar murojaat qila olasizlar. Juda ham qulay variant ekan, xudo xolasi. Qancha bilan? Yangi 7-8 6-7 berishsa qog'oz. Yaxshi. Agar pulinglar yetmasa akalar boshlanishiga 600 yoki 700 dollar pulinglar bilan ham kela olar ekansizlar. 2 oygacha Namanganga faqat. 2 oygacha Namangan territoriyasiga ajdanaga qo'yib ham berilar ekan variantga, xudo xolasi telefon qila olasizlar. Bu ham sizdanmi? Nechchi yili? 75. Keyingi mashinamiz 75-yil akalar. 011 ekan bunisi ham akalar. Xo'p, kraskasi qanaqa ular kaltaga? Kraska qonna. Qonna kraska. Kaltaga yo'q, xudo xolasi ko'rsatilishini motor uchun o'zi. Aha, tushunarli. Xo'p, udar kaltagini o'zingizlar tekshirib ola olar ekansizlar. Aka, 1 minut. Bemalol. Nechchi motor bu? Motor 011 bo'lish kerak. Men ham 011 bo'lish kerak deyapti. Xo'p, zavodski xudo xolasi. Rasxot yo'qmi? Muhimi? Rasxot yo'q. Gaz o'rnaga. Juda ham yaxshi. Salon qismi. Nomor qadi mana ana bu aka. Salonda ko'rinishlari akalar. Eskiro tashab ketadi, ko'r hech kim. Orqa qismi. Xolagani tanlab olaveradi. Yaxshi. Hop, orqadan ko'rinishi. Ha, bitta ko'rpamiz bagajini ham. 80 tonli temir gaz balon, taglarini ko'rinish bagaj qismini akalar. Yaxshi. Aha. Hop, balonlarni aytib o'tmabmiz. Tag. O'rta holatda ozroq xizmat qilib berar ekan akalar. Nechchi yil buni yili? 75-yil. Muammo yo'q-a bunda ham? Dokumentlari texnik tarafdan. Qancha buning narxi? Bozorda, xo'p. 16 million. Xo'p, ish bitish uchun 16 million so'ralyapti. Kelishadigan joyi bor shunda ham. Varianti ham iloji bormi bunga? Bor. Qancha bilan? 6 ta. Xo'p, 600-700 dollar naqd pulingiz bo'lsa, nomerlarga murojaat qila olasizlar. 2 oyga ajdaniga qo'yib berilar ekan bo'lib to'lashga. Namangan territoriyasiga akalar 3ta mashinani ko'rsatib o'tdik. Bitta nomerda. Hop, bitta nomer beryapsizmi? Bitta nomer qoldiryapmiz murojaat qilib. Uchalasini ham qulay narxda ajdaniga sotib olishingiz mumkin ekan. Nomerni yana bitta qaytarib qo'yamiz. 90lik 693 94 95 raqamlarga 011 06 yana bitta 011 mashinalarimiz murojaat qila olasizlar. Do'stim, ishingizga omad, yaxshilik ko'rsaylik. Hurmatli obunachilar, Samara mashinalardan so'raganlar ko'p bo'ldi. Sizlar uchun mana bozorga bugun juda ham ko'p chiqdi. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Bu mashinamiz Samara 099 model ekan akalar. 1993-yilda ishlab chiqilgan deyilyapti. Tashqi qismi polni kraska bo'lgan, ichlariga o'tmagan ekan. Kalta bo'lmagan, uni bemalol tekshirib olishingiz mumkin ekan. Xo'p, gazlar o'rnagan mashinamizga ko'rishingiz mumkin kapotlarimiz ichki holatlari. Egalardan bir boshdan sizlar uchun ma'lumotlarni berib o'tamiz. Nomerlarni qoldiramiz, murojaat qila olasizlar. Aka, yurishga yaxshi ekan. Zo'r. Zo'rmi? Rasxot yo'q, avtol yemaydi. Texnik tarafdan rasxot yo'q, avtol yemaydi motorimiz. Yaxshi, dokumenti qanaqa? Dokumentini olgan odamning nomi o'tkazib beriladi. O'tkazib beriladi, muammo bo'lmaydi. Muammo bo'lmasa ekan akalar, to'rtta holati yaxshi bo'lgan balonlar sakadiskalar bilan birgalikda ekan akalar. Salonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Salon qismi. Sidinalarda chexol bor, oyog'i taglari polik tashalgan ekan. Tablosi akalar. Orqonalarda tonirovkasi bor. Bekmi bu? Ha, har tomonda. Yaxshi, xo'p. Gazimiz nechtali aka? 80 talimi? 80 tali temir gaz balon akalar. Taglarini ko'rinishi. Chirgan joyi yo'q. Benzinga ham yurar ekanmi? Benzinga ham yurar ekan akalar.
099 model ekan Samara'nın. Xo'p, salonning orqa qismi, sidinalar chexol qilingan akalar, oyog'i tagi poliglar bor. Aka, qancha deyapsiz buni? 30 million. 30 million. Variant barteri bormi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdgami? Naqd pulga bo'lmasa kelishtirib berasiz, chiroyli qilib, ha? Yaxshi, dokumentda muammo yo'q, texnik tarafdan rasvoti yo'q. Akalar 93-yil ekan mashinamiz, 30 million so'ralyapti. Nomerni qoldirib qo'yamiz, bemalol Avtovodiy kanaldan murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Nechi nomer aka? 99-lik. 724. 47-77 raqamiga murojaat qila olasizlar, hurmatli aka-ukalar. Mashina bitta olib qo'yachi. Aka, assalomu alaykum. Bir minut. Xormi aka, oldinglarmi, sotdinglarmi? Sotdingiz. Qanchaga? Sir bo'lmasin. Xormalar. Sizlar oldinglarmi? Tuzuymisizlar? Muzeyga ketyapti. A? Muzeyga ketyapti. Muzeyga? Ha. Muzeydan boshqa. Andijonning bo'z tumaniga. Gap yo'q. Qanchaga dedingiz? 1200. Yil? Serioz. $1000 mototsikl buni. Ye, skuter puliku bu. Nechi yili? 79. A. Tuzuymisiz aka? Buyurun nasip kısın. Bari barakasını besin aga. 1200 ge sotulup 79 inç ile aga gelen. 1200 ge. 06 masinemiz. Dur bu. 79 aga. Vaz 21 06 jiguli masinemiz. 1983 yılda işler çıkılgen aga. Hürmetli aga ökele. O polni kraske bu gandı ile yaptı. Udar kalpaya bomba gandı işte. Tekstirib bemalol o'zingizlar tushunsanglar, nima qilishingiz mumkin. Xo'p. Petno bo'lgan joylari ham bor, polni kraska bo'lgan xullas mashina. To'tta holati yaxshi bo'lgan balonlari bor ekan akalar. O'chingiz mumkin. Chiqarib yurmagan ham balon. Yaxshi. Motoringiz 06 ekan, ko'rdim. Rasvoti yo'qmi? Yo'q, rasvoti yo'q. Nimalar hadoy bo'lgan? Hammasi minilsa bo'ldi, rasxot yo'q, 06 motor akalar. Benzinga gazga yuradi. Hozir bak ham bormi, benzin bak? Benzin baki ham bor ekan, benzinga ham yuraveradi deyilyapti akalar. Yonadigan baka o'rnalar 10 naga. Hop, salon qismi. 07 rullar 10 naga ekan. Sidinaning holati, poliglar, pioner magnitofon bor. Zadimos karobka yaxshimi? Zadimos karobka yaxshimi? Hop, orqa onalar tonirovkasi bor. Akalar uzr. Salonning orqa qismi. Kolonkalar bor ekan. Hop, mashinamizning orqadan ko'rinishi. Bagajni ham ko'rpaymiz. Bismillah. Skoch mi balonimiz? Nechta bu? Nechtalik? 80 talik. 80 talik 80 talik skoch gaz balon akalar, shumka bo'lgan ekan taglari. Bak bor ekan, xullas. Benzin gazga yuraverar ekan. Dokumentida muammo yo'qmi mashina? Yo'q, o'zingizning nomingizda. Yaxshi polni kraska bo'lgan. 83-da yili. 83-yil akalar. Dokument muammosi yo'q, texnik tarafdan ham rasvot yo'q deyishyapti. 80 talik skoch gaz balon. Qancha deyapsizlar? 2700 ozmoq tushib berishar ekan. Variant barter bormi? Yo'q, yo'q, naqd. Iloji bo'lsa naqd. 2700 so'ralyapti akalar, kelishadigan joyi bor. Nomerlarni olib beramiz, murojaat qila olasizlar. Nechi nomer? 91-lik 177 12-12 raqamlariga murojaat qila olasizlar, kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi Samara mashinamiz 099 model ekan akalar, polni kraska bo'lgan deyilyapti. Udar kaltay bormi yo'qmi? Udar kaltaylari yo'q ekan, xudo xolasi. O, balonlarning holati to'rttalasi ham o'rta holatda, tak. O'ziniki bo'ladimi yo'qmi qo'yilgan? Sakka diskalar bilan birgalikda ekan. Motorlar qanaqa ekan? Samara. Samara o'ziniki?
Nima holat yaxshimi? Rasport yo'qmi? Yaxshi. Ochilmaydimi? Bo'ldi. Hop. Salonning orqa qismini ham ko'rib qo'yasizlar. Kalonkalar bor ekan akalar. Qismlari. Gaz bora kaput ochiladi oldi. Kapron 100 ta. Orqa qismini bitta ko'rib qo'yamiz. 100 talik kapron gaz balon. Shunga bo'lgan ekan akalar, zapaska balonimiz bor ekan. Hoziroq xizmat qiladi. Gazini ruxsatnomasi bor ekan aka. 96 da yillar. 96. Oldi kaputni ko'ra olamizmi? Oldi kaputini ham ko'rsatib qo'yamiz, hurmatli akalar. Mana akalar kaput qismini ichlari. Motorimizda rasvod yo'q dingiz-a? Qolgan yillarcha texnik tarafdan. Yaxshi bo'ladi. Yaxshimi? Oh, xolos uyaltirmaydi. Uyaltirmaydi akalar. Dokumenti ham muammosi yo'q. Yo'q, yaxshi. Demak, do'stlar, mashinamizda texnik tarafdan rasvod yo'q, dokumentida muammosi yo'q. 96-yilda ishlab chiqilgan Samara 099 mashinasi. Kimga qiziq bo'lsa, narxini so'raymiz, nomer qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqalashib, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Nech pul deyapsiz aka buni? 25 million. 25 million. Kelishadigan joyi bor. Barter nima deydi? Bo'laveradi, qanaqasi bo'lsa. Bo'laveradi unga. Ot bo'lsa otam meni. Yaxshi, nomeringiz. Nomeringiz aka? 90 lik. 261 98 02 raqamiga Lada ishqbozlari, Lada Samara ishqbozlari murojaat qila olasizlar. Aka, ishingizga omad. Akalar, VAZ 2107 Jiguli mashinasidan so'raganlar uchun 2011-yilda ishlab chiqilgan mashinamiz, stalnoy svetda. Xo'p, mashinada asvijit bo'lgan joylar bor ekan, asosan krilolarga udar kalta bo'lmagan deyaptilar. O'zingizlar uni ustiga bemalol tushunadigan ustasiga ko'rsatib olishingiz mumkin. Hop, mashina propan gazda deyaptilar, yonadigan bakovo oynalar bor. Balonlarimizni holati ozgina xizmat qilib beradi. Kaput ochiq, ha? Kaput ochiq ekan, yaxshi. 06 injektor mi endi bu? Ha, injektor. Injektor motor, propan gaz akalar. Rasxod qanaqa texnik tarafdan? Rasxod yo'q. Yo'qmi? Zadimo korobka? Zo'r. Hadovlari ham zo'r ekan. Salon qismi akalar, sidinalar holati, rullarimiz, oyoqdagi poyliklar bor. Magnitofon ham bor ekan. Orqona tonirovka qilingan. Salonning orqa qismi akalar. Hop. Bagaj qismi akalar. Nechtalik bu aka? 50 talik bo'lish kerak deyaptilar propan gazimizni. To'g'ri nima deyaptilar? Javob ko'p bor. Qismi qo'yib. Hop, tak qismi bitta ko'rib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Zapaska balon bor ekan, xizmat qiladi. Bismillah. O, benzin bakimiz bor ekan. Benzinga ham yuradimi? Benzinga yuradi, injektorlar benzinga yuradi asosan boshlanish. Hop, yaxshi, 2011-yil asvijit bo'lgan joylar bor ekan mashinamizda akalar. Texnik tarafdan rasxod yo'q. Dokumentda ham muammo yo'qmi? Dokumentda ham muammosi yo'q ekan. Yaxshi, nech pul deyapsiz? Narxi 4200 dollar. 4200 dollar. Variant barter. Telefon qilsa kelishib olar. Kelishib olamiz, xolasi. Yaxshi akalar, kelishsa bo'lar ekan variant barterga ham telefon qila olasizlar. Qancha dedingiz? 4200 dollar. Nomerni qoldirib qo'yamiz, murojaat qila olasizlar. 33lik 483. 33lik kodi bilan 483 00 00 raqamlariga akalar Akus Avtovodiy kanalidan murojaat qilinglar, chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Hurmatli akukalar, Samara mashinasini qora rangidan so'raganlar uchun mana Lada 099 mashinamiz 1995-yilda ishlab chiqilgan ekan. 95-da aka? 95-yilda ishlab chiqilgan ekan.
Hop, holatlarni polneslarga tanishtirib, ma'lumotlarni berib o'tamiz, nomerlarga murojaat qila olasizlar. Aka kraskasi bormi yo'qmi buni? Asvizit bo'lgan-a? Udar kaltay bo'lganmi yo'qmi? Udar kaltay bo'lmagan ekan akalar. Polne shumka qilingan. Polne shumka qilingan, holati yaxshi bo'lgan 4 ta balonlar akalar. Xo'p. Sakadiska mana u. Sakadiskalari bilan birgalikda ekan. Motoringizda rasxot yo'qmi aka? Motorda rasxot yo'q deyaptilar, kaputini ham bir hozir salondan keyin ko'rsatib o'tamiz. Salonning ko'rinishi poliglar bor ekan akalar. Tablosi. Orqonalar tonirovkasi bor. Kolonka. Mana uni. Bo'ldi. Mashinamiz orqadan ko'rinishi akalar. Bismillah. Hop, salon qismi. Shumka bo'lgan ekan, zapaska balon bor, o'rta holatda. Ozgina xizmat qilsa bo'ladi. Aka, benzinmi bu? Benzin ekan. Gaz umuman o'rnamaganmi? Gaz o'rnamagan, benzinda yurgan mashina ekan. Hop, akalar, mashinamiz 95-yil kraska bo'lgan, udar kaltay bo'lmagan ekan. Xudo xolasi muammo yo'q ekan mashinada. Dokumenti ham yaxshimi? O'zimi nomi. O'zingiz nomingizda. Yaxshi, muammo bo'lmasa ekan akalar. Qancha narxi? 3.5 ming. Kami bor, kelishadigan joyi bor ekan. Variant barter ko'rasizmi? Yo'q-a? Yaxshi akalar, variant barter iloji yo'q ekan, to'g'ri tushunasizlar, nomerlarni qoldirib qo'yamiz, bemalol murojaat qila olasizlar. Nechchi yilda nomer ekan? 93lik. 914. 24-54 raqamiga akalar 099 Samara mashinasi murojaat qila olasizlar, kelishadigan joyi bor. Akalar, VAZ-2107 Jiguli mashinasi 2008-lar bilan o'qigan ekan, 30% kraskasi bor deyilyapti, xudo xolasi. Udar kaltay bormi yo'qmi? Udar kaltay yo'q ekan. Uni bemalol o'zingizlar tushunsanglar, tekshirib olishingizlar mumkin. Balonlarning holati yaxshi ekan, diskalar Euro diska 07. Xo'p, yonadigan bako oynalar bor. Motorlarimiz 06 injektor motor, antifrizlar quyilgan ekan. Ko'rishingizlar mumkin. Ichki holatlari. Aka, suya butun xudo xolisi. Yaxshi. Motor nima deydi? Rasxot yo'qmi? Motorda rasxot yo'q. Zadniy mos korobka? Zadniy mos korobkalari ham jim. Jim. Ovoz yo'q xudo xolisi. Salon qismi akalar, chiroyli holatda sidinalar, poliglar bor, radmoy rullar. Pioner magnitofoni ham bor ekan, tabloyimiz 59 ming ko'rsatyapti. Yaxshi. Orqona tonirovkasi yo'q ekan. Buni ko'rishingizlar mumkin. Hop, orqasini ko'rinishi akalar, 2ta 07imiz bor ekan, 50-10-023 BB, bunisi 025 ekan. Hasan Husayn ekan. Akalar, bagaj qismi, xudo xolasi 80 talik aka. 80 talik temir gaz balon. Hop, hozirroq shunga bo'lgan joylar bor ekan, mana zapaska balonning o'rni, yollari, benzin baklar bor. Xullas, bagajimiz ham shunga qilingan ekan. Dokumentda muammo yo'qmi aka? Muammo yo'q. Yaxshi, texnik tarafdan ham rasxot yo'q. Rasxot yo'q, dokumentidan muammo yo'q akalar. 2011-yil. 30% kraskasi bor ekan. Qancha deyapsiz aka buni? 4000 kami. 4000 so'rayapsiz, kami bor-a? Variant barterchi? Barter bor, variant yo'q. Barter nimaga? Jiguliga 06 ga. Xo'p, akalar, barterni iloji bor ekan, VAZ-2106 mashinasiga variant iloji yo'q ekan. Nomerlarni olib beramiz, murojaat qila olasizlar. Nechchi edi? 90lik. 90lik. 552. 4600 raqamiga bemalol murojaat qila olasizlar akalar. Keyingisi nechchi aka? Navbatdagisi akalar, Husana. Nechchi yili? 2007.
Kraskasi qancha? 50% bu. 50% kraska bo'lgan joyi bor ekan. Udar bo'lganmi? Yo'q, udar bo'lmagan. Xo'p, akalar bo'lmagan ekan, tekshirib olishinglar mumkin bemalol. Balonlarning holati xizmat qilib beradi ancha, diskamiz holati zo'r ekan. 06 injektor motor bu mashinamizda ham. Motori, xo'p, ichlarining ko'rinishi. Gazlar o'rnagan akalar. Çokları. Motor yaxshi mı aka? Zadniy mos korobka? Zadniy mos korobka qanaqa? Qanchada? Qanchada? 3-4 da. Ozginami yo yaxshiginami? 3-4 da bor. 3-4 da bor. Yaxshi akalar. Xo'p, zadniy mosda ovoz bor ekan, lekin sidinalarimiz holati zo'r ekan, poliglar bor. Rulla chiroyli holatda, o'ziniki. Xo'p, tablo 84 ming ko'rsatyapti. Orqonini tonirovkasi bor. Yaxshi. Bu ham pultmi aka? Bo'ldi, ochib oling. Hop, orqadan ko'rinish mashinamiz akalar. Bagaj qismini ko'rib qo'yamiz. 80 tali temir gaz balon taglarini ko'rinishi. Hozirro bunda ham shunga bo'lgan joylari bor ekan. Baklab bor. 50% kraska bo'lgan joyi bor. 2007-yil mashinamiz. Dokumenti yaxshimi buni ham aka? Dokumenti joyida hammasi. Yaxshi. Dokumentda muammosi yo'q ekan. Texnik tarafdan faqat zadniy mosda ovoz bor ekan xolos akalar. Qancha deydingiz buni? 3800 kerak. 3800. Bunga ham shu bartermi? Yo'q, bunga naqd. Bunga faqat naqdga. Akalar, bunga variant barter iloji yo'q ekan. 3800 so'ralyapti. Nomerlarni yana bir marta qaytarib qo'yamiz, murojaat qila olasizlar. 90lik. 552. 552. 4600 raqamiga bemalol Avtovodiy kanaldan murojaat qila olasizlar akalar. Navbatdagi VAZ 2106 Jiguli mashinamiz 1981-yilda ishlab chiqilgan ekan, hurmatli aka-ukalar. Hop, mashinaning kraska bo'lgan joylari bor. Orqasida ham ozgina yetib olingan joyi bor ekan. Orqasidan kelib yengil urushgan ekan. Hop. Balonlarimiz holati tak, ozgina xizmat qilib berar ekan akalar. Diskimiz holati o'rta. Motorlarni ko'rib o'tamiz. 6 06 motor yangi. Rasxot yo'q. Yo bormi? Rasxot bor ozgina. Aptolidimi axir? Aptolid, ha. Ozgina ko'pmasin. Ozgina aptolid yerkan akalar, gazlar o'rnagan. Akkumulyatorlar yangi. Akkumulyator yangi qo'yilgan, ha? Benzinga yuradi. Benzinga ham yura olar ekan. Xo'p, benzinga yurgandan keyin ozgina motor aptolidigan bo'lib qoldi. Benzinni sifatliligidan mendimi? Ha, zo'rligidan. Xo'p. Aka, zadniy mos korobka nima deydi? Mos korobka hamma narsa jim. Jim ha? Ovoz chiqarmaydimi? Yo'q. Yaxshi. Xo'p, salon qismi akalar. Hammasi. Aha, barlar bor ekan, oyog'i tagida lada poliglar tashalgan, 07 rullar. Aha. O'zim meni yurgan mashina. Dehqonchilikmi axir? Ha. Qancha mindingiz? Gal yozda oldim. 1 yil bo'lyapti. Ha, 1 yil bo'libdi. Xo'p. Qonalar tanirovkasi bor ekan. Salonlari ham yaxshi. Mana nima bo'lgan? Chirigan nima bo'lgan ekan aka? Sizchi nima bo'lgan ekan? Chirigan ekan. Xo'p, lada poliglar bor oyog'i tagida, sidinalar holati. Orqa ko'rinishi akalar. Shunda dokumentda muammo yo'q. Yo'q. Dokumentda muammo yo'q aka. Mana shaytiga yetib olganman. Ha. Yengil. Yengil distansiya nisbatan shu olmasdan kelib shop bo'lgan ekan. Yaxshi. Ochamizmi bagajni? Nimaga uni ko'rsatib qo'ygansiz? Chiqib qolyaptimi? Ha. 80 tami gaz balon. 75 tali. 75 75 tali temir gaz balon. 2028 gacha spitaniyasi. Ha. Surog'i, xo'p, 28-yil yilgacha ekan, hurmatli aka-ukalar. Taglarni ko'rinish bagaj qismi. Universal. Manumi? Qo'l bola. Ha. O'zbekcha. O'zbekcha. Xo'p, yaxshi. Eshigimiz manitdan nimasi bo'lgan bor ekan-a? Spaklovkami nima bo'lgan? Damas kilo urgan. Ishqalayapti. Damas yengil maniga ishqalagan ekan. Xullas,
Dehqonchilik. Dehqonchilik, ha, o'zi. Boricha. Boricha, ha, mana shu bir zambar temir. Ha. 81-yil akalar, xo'p, motor ozgina avtoli erkan, qolgan yerlar yaxshi ekan, dokumentda muammo yo'q ekan. Nech pul dedingiz? 22 millionmi? 22 million so'rayapti, ha. Aha, kelishtirib berasiz. Ha. Uy qayda? Kelishtirib beraman. Uy qidiryapti. Qayda u? 3-mi? Ha, 3-tuma. Qizirovot qishlog'ida ekan akalar, 22 million so'rayapti ekanlar. Nimasi bormi? Barter varianti? Yo'q, faqat naqdga. Pulni shishtirlarga yengil qilib beraman. Yaxshi, naqd pulingiz bo'lsa akalar, 22 million so'rayapti, chiroyli qilib kelishtirib ber ekanlar. Nomerlarni qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqarasizlar. 95lik. 083. 283. 250. 50-50 raqamiga Avtovodiy kanalidan murojaat qila olasizlar, aka-ukalar. Xo'p, VAZ 21011 mashinamiz akalar 1982-yilda ishlab chiqilgan, polni tashqi qismi kraska qilingan ekan. Optroli qilib kraska qilingan. Akalar 82-yil 06 motor ekan. Aka, motoringiz yaxshimi? Motor umuman rasxod yo'q. Rasxod yo'q, antifriz ekan. Mashinamiz antifriz ekan. Gazga ham bo'ladi. Gap yo'q, gazdan o'rnagan, benzin gazga ham yurar ekan. Yaxshi, xo'p, balolarimiz holati o'rtadan yaxshiroq ekan akalar, xizmat qilib beradi. Diskimiz holati yaxshi ekan. Salon qismi ko'rinishlari poliglar bor oyog'i tagida. Magnetofon bor ekan, tavzada turibdi ekan. 82-da yil aka? Ha, 82-yil. Orqa qismi salonda akalar. Kolonkalar bor ekan, magnetofon bor. Eshiklari ochilib yopilishlari yaxshi, 80 tali temir gaz balon. Taglarni ko'rinishi. Aha, bak bor. Bak bor. Benzinga, gazga yuraveradi. 80 tali temir gaz balon. Dokument yaxshimi aka? Dokument zo'r. Muammo yo'q. Bugun bo'ladi kelish bo'linsa. Xo'p, bahosida kelishib qolsanglar sraza hal qilinar ekan. Muammosi yo'q ekan. Zadnimos korobkada so'radik, yaxshimidi? Texnik tarafdan muammosi yo'q. 100% kraska qilingan 82-yil 011 Jiguli mashinamiz. Qancha deyapsiz aka buni? 2700 kelishtiriladigan joyi bor ekan. Variant barter ko'ramidingiz yo'qmi? Yo'q, variant yo'q, barterga kelishaveramiz. Barter nimaga? Jigulimi? Ha, Jiguli. Yaxshi, akalar, variant iloji yo'q ekan, to'g'ri tushunasizlar. Barter iloji bor ekan Jiguli mashinasiga. Nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqa ishqa orasizlar kanalimiz nomidan. Nechchi yil? 91-lik. 91-lik. 366. 366. 2656. 2656 raqamiga bemalol aloqa ishqa orasizlar kanalimiz nomidan akalar. Xo'p, bunimiz 06. Nechchi yillar? 86-yil. Qancha kraskasi bor buni? 20% kraskasi. 20% kraska bo'lgan joyi bor. Udar kaltak bo'lganmi yo'qmi mashina? Yo'q, udar kaltagi yo'q. Yo'q, ha, uyalib qolmaymiz, ha? Yo'q, yo'q. Yaxshi, xo'p, balonlarimiz holati yaxshi ekan akalar, xizmat qilib beradi. Diskalar bilan birgalikda. Nechchi motor bu aka? 11 motor. 11 motor. Antifriz bor. Antifriz, benzin, gaz. Gaz, benzinlarga ham muammosi yurar ekan xudo xolasi. Motoringizda rasxod yo'qmi? Yo'q, motor rasxod yo'q. Rasxod qilmaydi? Kalta paltalarni ustalarga ko'rsatib o'rishadi, deb chiqadi. Aha, xudo xolasi. Kalta bor yo'qligini tushunadigan yaxshi ustaga ko'rsatib olishinglar mumkin ekan, bexijolat xullas. Salonlarimizni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Orqa qismi. Nima deysiz aka? Mashina tug'ilgandan beri hali poli solinmagan. Poli solinmagan. Ha, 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 ha. Tushunarli. O'zinikida. Nechtalik ekan gaz balon? 80 talik gaz balon. Tagi shunga bo'lgan akalar. Hop, bak bor ekan, benzin bak bor ekan. Xudo xolasi gaz, benzin yurar edi. Dokumenti yaxshimi mashinani? Dokumenti zo'r, kelish bo'lsa sразу qilamiz shu bugun, notarisga pul berishaveradi. Aha, yaxshi. Nimasichi? Zadnimos korobka so'radimmi aka? Korobkalar jim. Jim. Muammo yo'q, texnik tarafdan dokumentida ham muammosi yo'q ekan akalar.
86 yıl maşinamız 20 faiz pet novaga karaske bugün joyları bor. Kaç adı ismin ki? 3000 kemi bor geliştirip veririz. 3000 kemi bor geliştirip veririz. Variant barter bor mu? Variant ki o, barter martir geliştirip barteri lojı bor bunge ya. Jiguli maşinası ki? Yaxşı, akela 3000 soraldı geliştirip on joyu bor. Numarla ne veririz? Müracaat bulu arasıyla. 90'lik 550 tor 12-19 rakamiga akala kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz kelishtirib beradilar. 86 yil barteri ham iloji bor ekan, murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, syomkamizni Namangan shahri Norin mashina bozoridan olib bordik. Sizlarga qo'ldan kelgancha Jiguli mashinalarini obzorni qilib berdik. Nomerlar qoldirdik. Bemalol nomerlar bilan aloqalashib, qaysi mashina ma'qul bo'lsa, sotib olishingiz mumkin savdolashib. Do'stlar, hurmatli akukalar, videoda xato kamchilik bo'lganmiz, uzr so'raymiz. Poddeshka qilib, like bosib, kommentariy ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirib turinglar. Xudo xolasa, sizlar uchun chiroyli videolar qilishga chiroyli videolar qilishda davom etamiz. Rahmat e'tiboringizlar uchun, videoni oxirigacha ko'rganlar uchun o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Doim aktiv bo'linglar, kommentariyada o'zingizlar fikrlaringizni qoldirib turinglar. Like bos, har doimda esdan chiqmasin akalar. Keyingi foydali videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.